Asakada Anjonda ko'p shu narsani qabul qiladi. Mana shu tasbih. Mana bu javrob deyapti mana. Javrob emas u, mahsi. Mahsi mi? Shunaqa. Ustoz bordi internetlarda ko'ryapmiz. Mana kepka shu oddiy kiyim shu. Ilgari kuni Zapravkada oshnamiz o'qiyotsa, ikkita odam kelib turib, kofirni kiyimini kiyib olsin, chiqing, yeching deyapti. Uning qalbi o'ldi uni. Kofirni kiyimini kiyib olsin deyapti. Vaholanki endi namoz o'qiyapti shu Zapravkada. Unga iltimos sizdan yosh kattalarimizga bir yo bizgami bir nasihat qilib, salovat qiling bunga. Siz kech keldingiz shekilli, bu haqida gapirib o'tdim, ishora qilib o'tdim. O'sha shapkaga qarab kofir kiyimini kiyib olsam degan odamni tursugi Xitoyiki.